O'sha roz avval aytdilar mana qizlar ketadilar maktabga men avval bars olib edim qo'yama narsalar o'zimni tahlil olib edim endi ko'p xushhol edim maktab ketaman sonra hamsinflarim bilan ketdim maktabni eshigi qo'ymadilar aytdi tolba aytibdi qizlarni ijozalari yo'q hamma biz yig'lab yig'lab uylar bizga keldi ya'ni ko'p yomon esedi ko'p yomon Nima fikr qilar edingiz? Siz yani men yana dars o'qiy olmayman degan shunday bir tashvish sizga topilgandimi? Orzum edik men doktor bo'lsam ammo u zamon uni ko'rdim aytdim hammasi nobud bo'ldi hamma narsadan qoldim sonra bora keldim ya'ni ko'p xushhol bo'ldim yana o'sha o'sha orzum tar toza bo'ldi yuragimga xushhollikdan yig'laydim ya'ni uncha ko'p xushhol edim 3 yildan nari men maktabga ketdim Sinfdoshlaringiz bilan gapirasiz, eng yaxshi sinfdoshlaringiz bilan dardi dil qilganda nima deydi ular sizga? gapiraman ular bilan aytadilar sen ko'p xushhansan bo'ri ketding dars o'qiysan endi sen bo'ri ketding bizlarni sesimizni eshitgin jonga bilsinlar biza bo'r gapiz endi sen ko'p xushhansan ketasan bizlar ketolmaymiz Buna siz hozir bu yerda dars o'qiyapsiz. Afg'oniston bilan muqoyisa qilganda qandaydi? Bu yerning sharoitlari qanday siz uchun? sharoiti mundoqqa masalan farqlari bo'rgakan bo'rga mojirin ko'p masalan arablar bor sinflari kurdlar bor turklar bor ammo afg'on ko'p kam afg'onistonga bor edi hammalari o'z tilimga edi afg'onlar edi ammo bo'rga boshqalar ammo yaxshidir